Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlar bilan ko'rib chiqadigan darsimiz juda ham kerakli darslardan bittasi. Rus tilini o'rganayotganlar juda ham ko'p shu muammoga duch kelishadi, bitta so'zni yodlashadi. Например, да, вот здесь ko'rsatilgan писать so'zini yodladik. Aha. Biz buni tuslashni o'rganamiz. Birinchi o'rinda. U yozyapti, on пишет, biz yozyapmiz, мы пишем, да, ular yozishyapti, они пишут. Biz o'rgandik. Yozayotgan qanday bo'ladi? Aynan mana shu joyda juda ham katta to'xtalish bo'lib qoladi. Ya'ni rus tilini yaxshi bilganlar ham ba'zida mana shu joyda adashishadi. Aynan davom etayotgan ish harakat qanday aytiladi? Davomli holat. Buni o'tgan zamonda qilgan odam. Например, yozayotgan odam, yozgan odam, или yozyapti. Bu juda ham katta farq. Bu juda ham katta bir grammatika qoidalar. Bugun sizlar bilan iloji boricha minimum grammatikani qo'llagan holda va pishka qoidalarni ishlatmagan holda mana shu so'zlarni qanday qilib o'rganish mumkinligini ko'rib chiqamiz. Demak, birinchi настоящее время-da ko'rib chiqamiz, ya'ni hozirgi zamon shaklida. Bu yerda писать so'zimiz oddiy holatda, ya'ni они ko'rinishida пишут bo'lib o'zgaryapti. Ya'ni они пишут, ular yozishyapti. Biz buni yozayotgan deb hozirgi zamonga o'zgartiryapmiz. Pishushiy. Ya'ni ko'rib turganingizdek, biz bu yerda ush qo'shimchasini qo'shyapmiz. Ush yoki yush qo'shimchalari qo'yiladi. Yush qo'shimchasini qayerda qo'yishimiz mumkin? Misol uchun aytishimiz mumkin zanimatsiya, biror narsa bilan shug'ullanish. Ular shug'ullanishyapti, они занимаются. Biz mana bu joyda shug'ullanayotgan demoqchi bo'lsak, занимающийся. Ana shu holatda biz занимающийся deb aytamiz. Ya'ni yush qo'shimchasi qo'shiladi. Ana endi bu qo'shimchani o'tgan zamonda ko'rib chiqamiz. Qanday aytiladi? Читать. Oddiy fe'llarni olamiz. Tushunishingiz oson bo'lishi uchun oddiy fe'llarga e'tibor qaratdim. Qiyin fe'llarni keyinchalik ko'rib chiqamiz. Demak, читать fe'li o'qimoq. O'tgan zamonga o'zgartirsak, bu so'zni читал, bu мужской rodda, женский rodda читала. Ana endi biz buni o'qigan deb o'zgartiryapmiz. Misol uchun o'qigan odam yoki o'qigan hikoyasi deb aytmoqchimiz. Именно mana shu so'z qanday aytiladi? Читавший. Читавший. Bu yerda ham rodlar bor. Обязательно. Hozir bularni tushuntirib bo'lganimdan keyin bularni rodlarga bo'linishini ko'rsatib beraman. Rodlarga va padejlarga bo'linishini. Demak, читавший человек o'qiyotgan или o'qigan odam, birorta hikoyani o'qigan odamda читавшая deb o'zgartirsak bo'ladi buni, ya'ni женский родda. Keyingisini ko'rib chiqamiz. Demak, bu yerda biz vish qo'shimchasini qo'shdik. Vish birgalikda kelyapti-da, o'rtaga qo'yilayotgan suffiks bu. Undan keyin улыбаться, jilmayish, tabassum qilish. Улыбался, jilmaydi, tabassum qildi holatida ishlatilyapti. Mana bu yerda jilmaygan, tabassum qilgan holda deb gapirmoqchisiz, a? Улыбавшийся. Ya'ni siz mana bu yerda afshis, ya'ni vsh qo'shimchasini qo'shyapsiz. Улыбавшийся вышел из комнаты. Tabassum qilgan holda xonadan chiqdi. Yana bitta misol keltirishimiz mumkin bo'lgan. Misol uchun улыбавшийся он плакал. Например, jilmaygan holda yig'layotgandi. Ya'ni bu ko'proq adabiy tilda ishlatiladi-da. Ko'proq biz buni insonni состояниясini, holatini bildirgan holatlarda ishlatamiz. Bu ham juda ham kerak bo'lib qoladi ba'zi holatlarda. Keyingisiga e'tibor beramiz va sh harfini o'zi bilan yasalish holati. Demak, qarang, pomoch infinitiv holat. Birinchi ustunlarda infinitiv holati, ya'ni noaniq holati fe'lni ifodalanyapti. Ikkinchi holatda pomoq yordam berdi. Bu yerda мужской род holatini men oldim. Hammasini мужской родda. Женский родda помогла. Demak, помог so'zimiz bu yerda мужской holatda kelyapti. Женский holatimiz помогла bo'ladi. Demak, biz buni yordam bergan holatiga o'zgartiramiz. Помогший. Bu yerda мужской holat ko'rsatilyapti bu yerda ham. Hozir sizga hammasini родlarda bo'linishini ko'rsatib beraman. Ya'ni мужской родda, женский родda, средний родda va ko'plik holatda qanday o'zgaradi va обязательно падежлар bilan o'zgarishini ko'rib chiqamiz. Ana endi siz bilan mana shu qo'shimchani hozirgi zamonda rodlarga va padejlarga o'zgarishini ko'rib chiqamiz. Hozirgi zamonda, настоящее время, мужской род, например, вот qarang, student, читающий книгу. Demak, bu yerda читающий so'zimiz мужской родda kelyapti, chunki yonidagi
студент сузымыз, мужской родда, біз айнан айтылы өткен инсонны, яки нәрсе бұйымны, яни гәбнімі хақыда бөрі өткеміз, яки ким хақыда бөрі өткеміз, ана шу нәрсаны родге қараймыз, ба ұшанге қарап, біз род қошымчаларыны қоямыз. Икінші сузымызда студентка читающая книгу, бұйырда ая қошымчасы қойлы апты, чүнки бізді студентка сузымыз женский родда келі апты. Ходы шында куплик шакілінің хам көріп шықамыз. Читающие. Итбор каратен, бұйырда юш қошымчалар өзгермай апты. Хардоем кидек біз бойна курсаткенімдек юш қошымчасыны қойыпмыз. Йоки уш. Ва біз манашу қошымчалардан кейін род қошымчаларыны қойыпмыз. Яни, уй, айя, ие. Манашында қалып біз структураны түзіп олыпмыз. Хорошо, демек сіз қозыр көріп чықтыңгіз родларда қандай өзгерішіні ва қандай қошымчалар қошылышыны, ана енді сіз білен падежларда қандай өзгерішіні көріп чықамыз. Бұл фақат қазіргі заманге тегішілі болген қошымчалар. Демек, біріншісі, именитивный падежда, құды мана шу тәрді болады, яғни еш қандай өзгеріш болмайды. Мужской ротта читающий, женский ротта читающая, множественное число дейтса читающие. Ана енді родительный падежіні көріп чықамыз. Бұл ерді родительный падеж қошымчаларыны біз нумума, хама қошымчаларын бітті бұл ерді кішкенеген айорлик ва осон варианты бар. Сіз именно мана бұл уш-юш қошымчалардан кейін сіз род или падеж қошымчаларыны қойып кету ұрасыз. Еш қандай артықша баш ауырып, артықша қиналышлар шарт емес. Вот смотрите, хазір біз уш-юштан кейін сөзіні родыға қарап тұрып, демек біз қошымчалар қоштык. Бұл ерді хам құдды мана шындай схема кетепті, фақат біз уш-юштан кейін падежіні қошымчаларын, яғни қайсы падежді гапырмақшы болсек, оша падежіні родыға қарап, қошымчаларыны қошып кету ұрамыз. Например, вот біріншісі де. Родительный падеж да читающего деп жазылыпты да, бұл мужской родта. Женский родымызда есе читающий е қошымчасы қосылыпты. А родительный падеж куплик халатын біз біламыз, их қошымчалары қойылады. Читающих. Демек біз уш-юш плюс родительный падеж қылдык. Ана енді екіншісіге етбор қаратамыз да, винительный падеж келіпті. Читающего. Бұл жерде біз одушевленный вариантын көрсеттік, яғни жанлы халатын. Демек, нема қылар кәміз біз? Родительный падежінің орныға, біз шүнчекі винительный падеж қошымчаларыны қоямыз. Уш-юш плюс винительный падеж. Читающего. Женский роты да. Читающую. Вот смотрите, ую. Факат кені винительный падеж, да? Женский роты. Ую өзгерат. Қоген хамасы ей-ей бұл бір қыл өзгерат. Көплік қолаты читающих. Сіз түшіндейіз. Қогерлері қам құлды мана шу тәртіпті дауым етеді. Демек, дәтіні падежіміз. Читающему. Ему қошымчасы уш-юштан кейін қойылыпты. Демек, біз винитивныйды орныға бұл сапар дәтінейді қоямыз. Яни, мана шу қошымчаларыны қоямыз. Женский ротымызда. Читающей. А көплік қолаты читающим. Яғни оқиотгенлерге, яғни оқиотген қызге, яғни оқиотген болеге деп айтыпмыз біз. Мана бұл қолатты есе біз қанда еттік? Оқиотген бір орты инсон нин, яғни оқиотген китабингіз нин. Яғни бұл ерді нин қошымчасыны қошып кәпіріпміз. Бұл асылыда жүдейем керек болайдыген қошымчалар. Бұланы яқшылып, яғдылап біл болшыз керек болады. Ушанда гена сіз грамотны бей хато ва чырайлы кәпіра оласыз. Дальше давам етамыз. Демек, кейінгісі творительный падеж етбор берамыз. Читающим. Демек, оқиотгенлер білан. Біз емін оқиотген бір орта бола білан бірге отырыпмыз. Или там ұшақ олады. Демек, творительный падеж. Асасын білан қошымчасын қой үшін шлатылады. Читающие. Читающими. Көріпсіз. Падеж қошымчалары юш. Уштан кейін келіпті. Демек, біз нема қыламыз. Дәтіні дөрініге. Творительный падеж қошымчаларыны қоямыз. Ва ең ақыргісі предложный падеж. О читающем. Бұл ерді ем қошымчасы қойылыпты. Ва албатта предложный падежіні білдіретген о предлогы келіпті. О читающей девушке, я говорю. Или о читающих. Вот қарайын. Бұл ерді одди холад. Яғни просто сіз падеж қошымчаларыны білсеңіз, все. Сізге еш қандай башқа қиыншылығым керек емес, башқа қойдаларым керек емес. Просто сіз, ана енді уш-юштан кейін предложный падеж қойдаларына, яғни қошымчаларына қойып кепірасыз. Демек, бұл қазіргі заман, яғни давам етеуеткен іш-харакет хақыда
gapirganda o'zgarishi edi. Endi siz bilan buni o'tgan zamon holatini ko'rib chiqamiz. O'tgan zamon bundan ko'ra ancha osonroq. Demak, e'tiboringizni qarating. Bu yerda prashedshe vremya, ya'ni o'tgan zamonda qo'llanilishi ko'rsatilyapti. Boyna sizga aytib o'tdim, o'tgan zamonda vsh suffikslari yordamida yasaladi deb va hozir mana mujskoy rod, jenskiy rod va ko'plik holatda qo'llanishini ko'rib chiqishimiz mumkin. Bu yerda ham boyna aytib o'tganimdek, oxirgi qo'shimchalar o'zgaradi, ya'ni suffiksdan keyingi keladigan qo'shimchalarga e'tibor qaratamiz. Demak, bu yerda i qo'shimchasi qo'shilyapti. Demak, bu mujskoy rod degani. Jenskiy rodda aya, ko'plik holatda esa iyi. Oddiy har doim qo'llaniladigan qo'shimchalarimiz. Hech qanday qiyinchilik yo'q bu yerda. Ana endi biz padejlarni ko'rib chiqamiz. Bu yerda padejlarni ya'ni ham osonlashtirilgan tarzda yozib berdim. Siz tushunishingiz uchun faqat qo'shimchalar o'zgaryapti. Demak, biz qarang, chitavshi vsh qo'shimchasini yozdik va mana shu qo'shimchadan keyin падеж qo'shimchalarini ko'rib chiqamiz. Demak, мужской родда именительныйда и читавших, родительный падежда читавшего, дательный падежимызда иса читавшему, а винительныйда иса винительный, кстати, бу ерда хам одушевленный, яни джонли холатта курсатылыпты. Бу ерда винительный падежда читавшего, творительный падежимызда им кушимчас билан читавшим, а предложный падеж дейса, ем кушимчас на унына алмаштырып коймаймыз. Обязательно и бу ерде предложный падеж да о предлога келады. О читавшим. Бу ерде женский род та колланылышы. Кушимчалар вот берілген. Бемалор койбосыз болады. Яни манашо кушимчадан кейін бірден сіге бұлан язып кете бересіз. Мен гапырген дейм, шынды гапырас. А бу ерде са көплік халатта колланылышы. Demak, sizga tushunarli. Bugun siz bilan o'tdik, ya'ni o'tyapmiz qaysi mavzuni? Bitta so'zni davomiy holatda, ya'ni qildi yoki bo'lmasam o'qidi degan so'zni aytish oson. A o'qigan yoki qilayotgan, o'qiyotgan degan so'zlarni aytishimiz ozroq qiyin. Va bugun siz bilan aynan mana shu so'zlarni aytishni o'rgandik. Sizlarni umuman qiynash niyatim yo'q. Bu bilan qiyin grammatik qoidalar bilan shuning uchun asosiy eng kerakli qo'shimchalarning eng kerakli londing qismini bilib olsangiz bo'ldi, sizga yetarli. Ana endi keling siz bilan misollar ko'rib chiqamiz. Yana mana shu qo'llanilayotgan qo'shimchalarga va bugungi darsimizni mustahkamlab olamiz. E'tiboringizni qarating. Demak, hozir bir nechta misollar yozib chiqdim, aynan bugungi o'tgan mavzuimizga oid. Birinchi gapimiz: student решающий задачу очень хорошо знает математику. Bu yerda nima deyilyapti? Ya'ni topshiriqni bajarayotgan student matematikani juda yaxshi biladi. Demak, mana bu решающий degan so'zimiz bajarayotgan, ya'ni harakat davom etyapti. Mana shu holatda ishlatilyapti. Ikkinchisini ko'rib chiqamiz. Devushka, читавшая книгу, сидит у окна. Demak, kitob o'qiyotgan qizimiz oyna oldida o'tiribdi, ya'ni o'qiyotgan, читавшая. Uchinchi gapga e'tibor qaratam. Studenti, сидящие в зале, приехали из Ташкента. Ya'ni zalda o'tirgan studentlar Toshkentdan kelishgan. Bu yerda o'tiribdi emas, balki o'tirgan deb aytilyapti. Siz qanday aytishingiz mumkin oddiy holatda-da? Studenti сидят или сидит. Студенти, если bitta bo'ladigan bo'lsa. Agarda o'tgan zamonda aytmoqchi bo'lsangiz, unda сидели deb aytishingiz mumkin. Ya'ni studenti сидели. Bu yerda esa aynan studenti сидящие, ya'ni o'tirgan studentlar deb aytilyapti. Harakat davom etyapti va bu o'tgan zamonda bo'lyapti. Где девушка, сидевшая здесь? Bu yerda o'tirgan qiz qani? Bu yerda ko'ryapsizmi? Ya'ni сидевшая degani o'tirgan. Siz agar mana shu so'zni bilmasangiz qanday aytishingiz mumkin? Agarda siz mana shu so'zni bilmasangiz qanday aytishingiz mumkin? Variantlaringizni kommentariyada yozib qoldiring, menga juda ham qiziq. Agarda вот o'quvchilarimdan so'raganimda mana shu gapni-da qanday aytish mumkin agarda siz mana shu qo'shimchalarni bilmasangiz. Девушка сидела у окна, где она? O'tirganda bitta qiz oyna oldida qani u? Gap uzayib ketyapti va uzun gapni aytishimiz uchun biz yaxshi bilishimiz kerak grammatikani. Unchalik yaxshi bilmasangiz, обязательно 2-3 ta xato kirib ketadi u yoqda. Agarda siz mana shu strukturani, ya'ni mana shu holatda gapirishni o'rganib bo'lsangiz, siz umuman qiynalmaysiz va aynan o'zingizga kerakli bo'lgan gapni topib gapira olasiz. Va demak, bugun ko'rib chiqmoqchi bo'lgan mavzuimiz mana shu edi. O'ylaymanki, sizga tushunarli bo'ldi. Agarda qandaydir savollaringiz yoki bo'lmasam takliflaringiz bo'lsa, marhamat kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Kimda kim to'liqroq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsa, marhamat o'quv markazimizga kelib o'rganishingiz mumkin. Biz sizni har doim kutamiz. Keyingi darslarda ko'rishib qolguncha, xayr.